Assalomu alaykum. Bizni YouTube'da kuzatib turgan aka-ukalar, opa-singillar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Hammalaringizga kirib kelgan ro'za Ramazon oyi muborak bo'lsin. Allohim shu ro'zadorlarga sabr bersin, charchamangizlar, oilalaringizga fayz barakat bersin. Sizlarga ish chiqaraman Moskvada, metro Ryazanskiy prospektdan, qishloqdan turib Tojikistonda uydaman, bilasizlar. Chiroyli joyda manzaradan video qilyapman sizlarga mana. Ko'k-mo'k biydalar, bug'doylar ko'karib qolgan. Videomizga bitta-bitta like bosib qo'yingizlar do'stlar. Hasanjon Qo'shaqov kanalim ko'ryapsizlar ekranda, yangi kanalim. Bu kanalimga ham o'tib obuna bo'lib qo'yingizlar, obuna bo'lmagan do'stlarimiz. Hasanjon Qo'shaqov kanalimizda, Hasan Musofir TV kanalimizda ishlar chiqarib boramiz. Sizlarga zo'r ish chiqaryapman. Juda ham sharoitlar juda ajoyib. Har 15 kunda pul beriladi. Moskvada yurgan musofir aka-uka, opa-singillarimiz uchun трудовой договор xizmatlari do'stlar, o'zimni WhatsApp raqamimni qo'yaman. Tanishlarim bor, qilib beramiz. Bundan tashqari депорт, запрет, ИНН, СНИЛС ham qilib beramiz. WhatsAppda murojaat qilib yozib qo'ysalaringiz, xizmatlar yo'lga qo'yilgan. Monolit ishi do'stlar. Без задержка kartaga o'tadi, Moskva patenti bilan ishga qabul qiladi. Yeb ichish, yotoq joy beriladi hammasi. Ha, registratsiya Amina bo'lib qolgan hozir, bilasizlar. Qandaysizlar? Zo'rmisizlar, yaxshimisizlar? Birovda akalarimiz. Video ishlayapmiz. Gap yo'q deb yetib ketyapti. Rahmat. Kelingizlar, chiqaraman videoga. Shu yotoq joy, yeb ichar tekin. Bundan tashqari forma beradi. Registratsiya ham qilib beradi yotoq joyga. Xohlasangiz Amina предложение ga qo'yasiz. Eng muhimi, patent pullaringizgacha beradi. 10 ming rubl bo'lsa hozir patent to'lov bir oyga. Patentingizgacha to'lab beradi. Kunlaringizga 5500 rubldan 8000 rublgacha chiqadi ishlaringizga qarab. Do'stlar, firma nomi manaki ekranga yozilyapti. Ekranga yozib chiqaryapman. Birinchi marta faqat ish birinchi martadan boshlanadi. Birinchi marta ish boshlanadi monolitda. Ishga odamlar to'dalab, birdan odamlar to'da bo'lgandan keyin ishga kirib ketasizlar, joylashtiradi, ish boshlanadi. Juda yaxshi, zo'r firma. Meni o'zimda yaxshi ish yuritayotgan tanish bilish brigadir akalarimda ishlari. Pulidan nasibdan inshaalloh muammo bo'lmaydi. Sizlarga harakat qilamiz yaxshi joylardan ish chiqarib borishga. Nima deymiz? Shuni videoni ish izlab yurgan aka-ukalarga jo'natib qo'yingizlar. Rossiyada yurgan hozir do'stlarga, patenti borlarga. Keyin men yana bir narsani aytib o'taman, orqamdan ko'rayotgan tog' borga. O'zbekistondan kuzatib turgan do'stlar uchun aytib o'tamiz. Shu tog'ni nariyog'ida yana 30 kilometr yursa O'zbekistonga o'tib ketadi. O'zbekistonga shunchalik yaqin joyda turamiz. Kommentariyada o'z fikrlaringizni bildiringizlar. Telegram kanalim kommentariyada закреп bo'lib turibdi. Obuna bo'lib qo'yingizlar. Ha, biron savollar bo'lsa kommentariyada qoldiringizlar. Hamma narsa tekin, patent puligacha beradi, to'lab beradi oyma-oy. Faqat ishlash kerak, 15 kunda pul kartaga o'taveradi, gazini bosish kerak. Shu videoni jo'natib qo'yingizlar do'stlarga. Nasib bo'lsa ish boshlangandan keyin inshaalloh ish joyida стройка ni videolarini ham sizlarga chiqarib qo'yib boraman. Ekrandagi raqamlarga bog'lanasizlar, Telegram, WhatsAppdan joylashib qolingizlar. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Keyingi videolargacha. Xayr do'stlar.